Biz muncha chiroyli bu. Xush kelibsizlar. Oo, vannalari ham kenggina ekan, kattagina ekan, ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin, zo'r ekan. Ichkari kiramiz. Zo'rchi ekan. Ko'z tegmasin. Qani, ilohi omin. Qadam yetdi, balo yetmasin. O, nima bo'ldi? Voy, ulay, dadasi, vannadagi truba yorilib, fashillab suv oqib ketdi. Falokat, ko'z tegdimi deymanda. Ko'z yomon. Mana bir qarang. Ko'z yomonda, ko'z yomon. Ya, qo'shni, bir soat bo'ldi, biz ketaveraylikmi, nima qilaylik? Hozir qo'ysin, mana bu tagida bo'ldi. Ko'raylik, ko'raylikchi. Bir chirigan u yo'q ham. Nima bo'ldi, qo'shni? E, ko'rmaysanmi? Yangi uyga eski trubalarni qo'ygan, portillab hamma joyga suv toshib ketdi. Keyin nima qildingiz? Mana Jib Group kompaniyasidan issiq va sovuq suv uchun kanalizatsiya trubalarini o'rnatdim. Bundan tashqari bu kompaniyada plastmas stol, stullar, bochkalar, xullas 2000 dan oshiq santexnika mahsulotlari va xo'jalik mahsulotlari bor. Hammasi sifatli va baquvvat. Yo'q, shunaqamikan? Bitta ko'raylikchi. Trusigingiz chapa kiydingizmi? Yo'q, nimaga? Nimaga ko'z tegmayapti? Ha, bu Jib Group bunga jinam urmaydi. Yo'q. Qanday qarachi? Yo'q, ishlayapti. Ko'zimga ko'z tegdimkin, ha?